Assalomu alaykum Vodiy Abzor kanalining muhtaram obunachilari va bizni doimiy kuzatib boradigan aziz obunachilar. Bugun biz Andijon viloyati Paxtaobod tumanidamiz. Ko'pchiligingizlar bilasizlar, kartoshka qopda kartoshka ekish bir usullarini ko'rsatib o'tgan edik birinchi qismida. Endi bu videomiz ikkinchi qismi bo'ladi. Birinchi qismida berilgan savollaringizga birma-bir javob berib o'tib ketamiz. Keyin yana obunachilarimizmi, Samarqandda ham 232 Pol ne kartoshka ekishibdi. Undan ham hosil kutilyapti ekan, yaqinda ekishibdi. Biz videodan ko'rib aytganmi, bilmadim. Videosini sizlarga ko'rsatib o'tamiz video oxirida. Videosini yuklaymizda. Uni ham bir ko'ringlar. Tbilisidagi polni 200 qopi, 300 qopi qopda kartoshka ekishibdi. Uni ham bir ko'rib qo'yinglar. Xuddi shunaqa qopga ekishibdi ular ham. Xo'sh, avval blogerlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangizlar, shu yerdagi ekrandagi nomlarga aloqa chiqishlaringiz mumkin. Blogerlikni o'rgatib, internetdan daromad qilishni ham o'rgatamiz. Buni shaxsan o'zim o'rgataman. Buni aloqaga chiqsanglar, u yerdan gaplashamiz, xudo xolasa. Va yana reklama bermoqchi bo'lsanglar, ushbu kanalimizda unda ham shu nomlarga aloqa chiqishlaringiz mumkin. Reklama masalalarini ham shu joyda gaplashib olamiz. Aziz obunachilar, videoni ko'rishdan oldin obязательно kanalga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ying, qo'ng'iroqcha tugmachasini ezib qo'ying. Shunda biz yuklab borayotgan videolar istab yurmaysizlar, shunchaki sizga SMS bo'lib boradi va ushbu videoni ostiga 1000 ta klass qilib berasiz degan umiddaman. Shunchaki bitta klass bosib qo'ying va videomizni tomosha qiling. Qani bo'lmasam boshladik. Sizlarga bu kartoshkamiz endi ozgina chiqib qopti, mana. Mana bir haftadan keyin bu chiqqandan keyin bunga dori qilinadi. Ya'ni qanaqa dori deydigan bo'lsanglar, qurtga qarshi, ya'ni kartoshkani qurtiga qarshi dori qilinadi. Bir haftadan keyin bu video hozir chiqadi bugun. Bugun 1-aprel, bugun chiqadi. Kartoshkani ekkanimizga 24 kun bo'ldi. 24 kunda mana kartoshkalar shu holatga kelib chiqib qopti. Yana bir haftadan keyin qurtiga qarshi dori qilinadi. Endi ekilgandan keyin qanaqa nimada parvarishlandi degan savollar bo'ladigan bo'lsa, parvarishlanmadi, suv quyilmadi, chunki ekilgandan keyin deyarli xudo deb bergan har kuni yomg'ir yog'di. Shu tomonlama yutildi, ya'ni suv quyilmadi. Endi bu kartoshka chiqib, mana shuncha bo'lgandan keyin har kuni bir cho'mishdan suv quyib qo'ysa yaxshi. Yoki bo'lmasam cherezdan, holatga qaraysizlar, mana qurishiga kartoshkani nima deydi, qopini bir ko'rib qo'yasizlar, qurib ketmaganmi ekan, qurib ketsa har kuni quyilar, issiq bo'lib ketsa. Endi hamma viloyatda har xil iqlim bo'lyapti-yu, shuning uchun o'zingizlar ko'rasizlar, biz endi shu iqlim bo'ladigan bo'lsa, har 2 kunda bir suv quyiladi. Xo'sh, yana ko'pchilik so'rabdi, apelka nima uchun deb. Apelka bu suvni namligini ushlab turish uchun. Akagan bu apelkani biz yangi apelka emasda bu. Bu bir 20-30 kun chiritildi bu. Suv quyilib chiritilgan apelkani qo'shildi. U yangi apelkani qo'shsa, balki bo'lar, balki bo'lmas, lekin biz chiritib qo'shdik. O'sha kuni billa yordam berib video qildim-ku, shu kuni chiritilgan apelka edi. Xo'sh, yana qanaqa savollar bor? Yana ko'pchilik aytibdi, bu kartoshka bo'lmaydi, kartoshkadan yaxshi daromad olsa bo'lmaydi, nima deydi? Umuman undan ko'ra yerga ekkan yaxshi debdi. Endi biz buni eksperiment qilib ko'ryapmiz. O'zimizni usulimizda buni eksperiment qilib ko'rilyapti. Bu eksperimentni ko'rib boringlar. Agar sizlarga yoqsa, agar bizda o'xshaydigan bo'lsa, sizlar ham sinab ko'rasizlar. Agar o'xshamaydigan bo'lsa, demak bu usuldan foydalanmaysizlar. Shunchaki bu nima deydi, ekish sizlar uchun eksperiment xolos. Bundan biz zo'r daromad olish uchun emas, lekin daromad olish kutilyapti bitta qopdan 5 kg'dan. Lekin o'zimiz O'zbekistonda 12 kg'dan olganlar ham bor ekan. Bitta qopdan 12 kg daromad olganlar ham bor ekan. Endi biz buni bittadan ekkanimiz uchun 5 kg kutilyapti. Bunga endi asosan chirindilar qo'shildi. Videoda birinchi qismini ko'rmaganlar bo'lsa, o'tib ko'ringlar. Birinchi qismi juda ham zo'r bo'lgan, noldan hamma yo'q tushuntirilgan, ekib borilayotgani, qanday ekilgani, qanaqa kartoshka ekilgani, hamma yo'q tushuntirilgan. Endi bu o'sgan sari bu kartoshka, bu qopi mana tepaga ko'tarilib ketaveradi. Mana shu holatga keladimi? Mana shu holatga kelgandan keyin o'zi necha kunda ham pishadi, uni hozir ana bilmayman. Ko'tarish marilib boriladi. Qanaqa turpa qo'shiladi deydigan bo'lsanglar, yana shunaqa chirindilardan solib ketaverasizlar. Uning uchun uylarda chirinda ko'p bo'lishi kerak. Endi bizni tomonlarda chirindilar juda ko'p. Andijonda
Bizi chet eldan ko'chirib turganlar bo'lsa ham, bitta ikkita qopki uylarda ekib sinab ko'ringlar. Boshqa bolalarda ekib ko'rib turganlar bo'lsa, ular ham sinab ko'ringlar sizlar ham. O'xshab qolsa, qani videolarini bizga tashlasanglar, biz uni sizlarda bizda endi mash holatda ekilib, mash holatda qaralyapti aytib o'tganimizdek. Sizlar endi boshqacha usulda qarayotgan bo'lsanglar, bizga video qilib tashlab beringlar. Biz uni kanalga joylab, obunachilarimizga ko'rsatamiz. Endi biz bilmagan usullarda balki sizlar sinab ko'rgan do'stlar. Xullas shunaqa gaplar bir-birimiz bilan fikr almashib, bir-birimiz bilan nima deydi, o'pit almasak tezroq muvaffaqiyatga erishiladi. Yana boshqacha usullarda kartoshkani balki 20 kg olish mumkindir. Shu holatlarda ham bir sinab ko'ramiz. Bizi kanalimizdan yiroqlashmanglar. Sizlarga bundan ham qiziqarli videolar chiqarishga harakat qilamiz. Albatta kommentariyada yana qaysi mavzuda videolar qilishimizni yozib qoldiringlar va ushbu kartoshka haqida yana qanaqa savollaringiz bo'lsa, obязательно kommentariyaga yozib qoldiring. Biz uni mutaxassisdan so'rab, sizlarga javob berishga harakat qilamiz va alohida video qilishga harakat qilamiz. Bu videomizni 1-aprel kuni ko'rib turgan bo'lsanglar, o'tarsa 8-aprel kuni keyingi videomiz chiqadi. Uning uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, obязательно. O'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz, bizga obuna bo'lgan bo'lasiz va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysangiz, biz videomizni istab yurmaysiz. Biz video chiqarganimizda shunchaki sizga boradi SMS bo'lib, qiynalib yurmaysiz, shunday ko'rsangiz bo'ladi. Xo'sh, sizlar bilan Vodiy Abzor kanalining admini Muhsin Muhammad Soda bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Mana bizni ikki sotuqli parnigimiz. Mana. Anaqacha ketgan. Mana xaltasi hammasida kartochka. Uj mana chiqib ham qopti kartochkamiz. Mana. Mana. Chiqishni boshlabdi. Çıdım. Nefes kaytardı. Enerji varıp çıkan. Зеленарымыз Кенза чеснок шевет масвелда чыкшы юлы.